Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi mavzuyimiz svойства слоя deb yuritiladi. Svойства слоя nima degani? Ya'ni masalan, qarang. Mana bitta doira, mana masalan doira. Misol uchun bularning har bittasini masalan o'tgan darsda o'tgandek nolga qo'yib olamiz. Nolga qo'yib olamiz. Nolga qo'yib oldik. Misol uchun buni agar aylanani mana bu sluydan o'chirib qo'ysak, nolga qo'yib, noldan keyin aylanaga bosib, qarang. Aylanaga bosgandan keyin mana bu lampochkasini o'chirib qo'ysak, ko'rasiz, aylana ko'rinmayapti mana. Belgilasak ham. Mana. Lekin faqat bitta holatda ko'rinadi bu. Ctrl A ni bitta bossiz, mana aylananing burchaklari ko'rinyapti. Bu ish jarayonida ancha qulay bo'ladi. Tushuntira oldik? Keyin lampochkani qo'yib yuborsangiz, o'sha mana yana aylana o'shanda holatda paydo bo'ladi. Tushuntira oldimmi? Misol uchun yaqinroq qilamiz. Qarang. Yana kiramiz. Nolga qo'yib, yana bunda kirib, masalan, uchburchakda mana blokni bitta bosib qo'ysangiz, rangi sal bo'lsa ham xiralashadi. Xiralashgandan keyin masalan buni ochib, masalan foizi bilan kamaytirsangiz, u kamayadi. Uzr, uchburchakda bosib qo'ygan, kvadratda bosdim deb. Mana bu uchburchakni qulflab qo'ysangiz, bunda bosiz ochiladi mana. Kvadratga nisbatan aytmoqchiman. Kvadratni bossangiz ko'rasizmi, ancha xiralashdi. Chunki men bitta sloyda foizini ko'paytirib qo'ydim. Xohlasangiz, biroz ko'rinadi. Aniq. Xohlasangiz buni qiraqib ishlayverasiz. Ctrl Z bilan qaytardim orqaga. Keyin masalan bosib uchburchakning rangini o'zgartirishingiz mumkin. Bosasiz, misol uchun rangini bunday qilib qo'yasiz. Savuz rang. Bilasizmi? Xohlasangiz mana uchburchakda kelasizda, uchburchakmas, to'rtburchakda bosasiz. To'rtburchakka kirasiz. Kirib, to'rtburchakka bosib, uni kvadrat bosgandan keyin sarg'ish qo'yib mana. Dars jarayonidan aniqroq bo'lish uchun. Masalan, buni bosasiz, aylanani. Oqni bosasiz. Boshqa rang tanlaysiz. Yashil. Salatiy. Yashil beryapti, lekin nima gap yashil beryapti. Keyin nima bor yana? Qarang, svойства kirasiz, masalan, bosamiz. Kengaytirib olmoqchiman. Kengaytirib oldik. Misol uchun mana asosiy 4 ta ustuni bor. Masalan, mana 1, 2, 3, 4. Boshidagi 1-chi, 2-chi va 3-chi ustuni ko'rdik. 4-chi ustun mana bu pechat. Pechat ustuni o'chib ketdi. Qayta
xohlasak shuni pechatini ushlab turasizda, masalan mana yerga qo'yib qo'yasiz. Ya'ni o'zingizga moslashtirib olishingiz mumkin. Kattaroq qilib qo'yasiz. Oralarini ochib nima haqida gap ketyapti. Bunday qilib masalan ochib qo'yasiz. Keyin mana xohlaysiz masalan mana bu ochyaptimi? Mana aylanada turibdi galochkasi. Aylanaga bitta bosasiz. Bitta chiqdi. Xohlasak tinchgina nima deydi? 0.50 bo'lma, 0.50 ga tushirib qo'yamiz. Mana bossangiz, mana ko'rdingiz, insizlashdi. Ya'ni aylananing qalinlashishi kamaydi. Masalan, keyin uchburchak. Uchburchakni masalan bir 2 qilib qo'yaylik. Mana shunday. Kvadrat. Kvadratni masalan 25 qilib qo'yaylik. Mana shunday. Misol uchun shunday qilib mana shu yerdan yana liniyalarda qalinligini insizlashtirishni qilib olasiz. Mana. Masalan uchburchak sal qariroq, masalan doiraga nisbatan mana uchburchakka nisbatan. Bitta bosamiz yana. Keyin masalan kvadratni mana bu yerdan siz xohlasangiz liniyalar tip deyapti, ya'ni o'sha liniyalarda tipini berasiz. Загрузить deb bosasiz. Mana işte sizga qaysi biri ma'qul bo'lsa shuni bosasiz. Masalan, men buni tanladim. 100 deylik. Okey. Undan oldingisi mana shu edi, uni отменить qilaylik. Endi buni ko'raylik. O'zgarmadi. Hozir o'zgartiramiz. Bitta bosamiz kvadratda. Buni bosamiz kvadratga. Qo'ydik. Buni bitta bosak. Mana tepada 100 tanlaylik. Mana. Biz ko'ramiz nima bo'lar ekan. Mana ko'rdingizmi? Nuqta edi, nuqta o'chdi. Mana bu yerdan tanladim. Keyin so'ysaga kirdim. So'ysadan 2 marta galochkani bosdim. Mana bu yerda liniyaga keldim, chet liniyaga. Mana uzr. Direktda mana bu yerga demoqchiman. Bosdim. Uni oldinga buni orasida ikkita nuqta bor, uni отменить qilamiz. Shu bo'lmayapti. Juda delete bilan bossak o'chmaydi. Muhimi mana tepadagisi bilan men ko'rsatib berdim. Xohlasak bunday bosamiz. O'ziniki bor ekan, o boshidagisi. Bosib, mana oddiy. Masalan, tur mana prямоугольникda chizilgan holatiga qaytardim. Yana kiraman. Misol uchun hali u ish jarayonida planda qilayotganda ham ko'rsatamiz. U muammomiz mana hammasi ko'rasiz, continue bo'lib turibdi boshida. Lekin agar o'zgartiraman desangiz, u o'zingizni kayfiyatingizga qarab, quyida загрузитga bosib, shu yerga qarab, shu yerda nima kerak bo'lsa, shu liniyalarda o'zgartiraverasiz. Muammo yo'q. Bosasiz, misol uchun uchburchakka bunday bosasiz bitta. Keyin continue'ga kirib, misol uchun ikkita chiziqcha ikkitaning o'rtasidagi nuqtalarini tanlaysiz. Uni o'zgartirib ko'rdingizmi? Va qo'ysak mana. Ko'rasizmi? O'zgaradi. Uzoq bo'lganda bunday qolyapti. U qalinligini hisobiga bosasiz. Qalinligini kamaytirasiz, misol uchun uchburchakda. Masalan 50 ga qo'yib, 0.50 ga mana ko'rinyapti. Tushuntira oldik. Mana shu yerda uni svойство слоя deyapti, ya'ni uni xarakteristikasi shu yerda. Tushuntira oldik. Keyin masalan пояснение deyapti. Masalan bu yerga siz любой joyga misol uchun o'zingizni fikringizni yozishingiz mumkin. Masalan F2 tugmasini bosib, F2 ushlab turib 2 ni emas, F2 degan knopka bor tepasida. Klaviaturada. Shuni bosib, misol uchun masalan o'zingizni fikringizni yozishingiz mumkin. Masalan aylanaga F2 ni bitta bosamiz. Masalan nimadir fikr yozasizda, o'zingiz ish jarayoningizda misol uchun zarur degandek kerakli, masalan B1, B2 deb plan degandek, shu ma'noda masalan B2 deb qo'yamiz. B2 plani bo'yicha misol uchun aylanasi degan ma'noda
o'zingizga как расшифровка deydi. Shpargalkadek qilib olasiz. Biz o'chirib qo'yaylik, kerak yo'q. Bitta почти. Ha, bu yoqda yana xuddi mana shu yerda qanday kommentariy yozgandek, effektga tugma. Xuddi shu yerda masalan sloyni nomini o'zgartirishingiz mumkin. Kvadrat misol uchun ko'p kvadrat chizgan bo'lsak, bu kvadrat 2, plan 2 degan masalan uchburchak o'rganasiz. Uchburchak masalan uchburchak 3 qilib qo'yasiz masalan. Buni esa kengaytirasiz xohlaysiz mana. Bu yoq. Tushuntiradimi? Ha. Bu joyda men почти hammasini tushuntirib bo'ldim. Shu. Endi nima qilamiz? O'sha mana bu yerdagi o'chirib yoqadigan funksiyalar bu mana bu yerda ham bor. Chizib ko'rsatdim. Buni ichiga kirdik boshida. O'chirib yoqish funksiyasi mana bu yerda. Bu narsa mana bu yerda ham bor o'rtoqlar. Masalanda, men nima demoqchiman o'rtoqlar? Ya'ni masalan nolga qo'yib yuborasizda, mana bu o'chirish, отключить funksiyasi kerakmi? Olib borasiz, mana bitta bosasiz o'chadi. Tushundingizmi? Qaytardim. Yana o'rnatib ko'rsak, yana bitta bosasiz, отключить bosasiz, mana o'chiradi. Yoqish kerak bo'lsa, bitta tagidan bosasiz, yonadi. Tushundingizmi? Shuni muzlatish ham xuddi shunday. Olib borasiz, muzlatasiz. Muzlaganda ochmoqchi bo'lsangiz, mana shuni o'zini bosasiz yana. Masalan, boshqa narsa. Uchburchak ham xuddi shunday. Muzlatasiz, bosasiz, ochasiz. Shuning bilan svойство слоя mana bu funksiyani o'rgandik. Bugungi mavzu shu bilan tugadi. Keyingi darslarda o'rtoqlar ko'rishguncha xayr.